18-oktyabr kuni Toshkentda transport sohasida islohotlar, davlat-xususiy sherikchilik loyihalari va xalqaro hamkorlik jarayonlarining sohadagi o'rni mavzusida panel sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda qator xalqaro moliyaviy tashkilotlar bilan birga O'zbekiston Transport vazirligi mas'ullari, xususan vazir Ilhom Mahkamov ham ishtirok etib, so'nggi vaqtlarda poytaxt ko'chalaridagi tirbandlik muammosi, jamoat transportiga alternativ sifatida tramvayni qaytarish va avtobuslar uchun maxsus yo'laklarning nazorati haqidagi savollarga javob berdi. Yaqinda ko'chada 10 baylik tirbandlik bo'lganini kuzatdingiz. Nimani his qildingiz shu borada? Qanaqa nima sabablardan shunaqa tirbandliklar, mega tirbandliklar yuzaga kelyapti? O'rganildimi shu? Ya, albatta o'rganildi. Ancha yildan beri o'rganilib keladi. Birinchi navbatda bu shaxsiy transport vositalari ko'payib borishi, bu endi tabiiy hol. İkincisi, baribir ham bizning yo'llarimizni o'tkazuvchilarning qobiliyatiga nisbatan baribir ham shaxsiy transport vositalari ko'proq transport vositalari. Endi asosiy masala biz tirbandlikni baribir to'xtata olmaymiz. Buni faqat tezlashish jarayonini sekinlashtirishimiz mumkin. Jamoat transportini faqat ko'proq foydalanish, jozibadorligini oshirish orqali biz shu yo'lovchilarimizni ko'proq jamoat transportiga tortishimiz mumkin. Endi o'zingiz bilasiz, mana ancha ishlar amalga oshirilyapti. Bugungi kunda infrastruktura loyihaviy o'zgarishlar qilinyapti, chorahalar to'g'rilanyapti. Bular hammasi endi juda murakkab, ozgina vaqt talab qiladigan ishlar-da. Bular men o'ylaymanki, bir oyda, ikki oyda bir qanaqadir bir natijaga erishish nihoyatda murakkab bo'ladi. Bu butun jamiyatimizlar, yo'lovchilarimizlar, shaxsiy avtotransport foydalanuvchi haydovchilarni barchani bir hamkorligi kerak bu yerda. Madaniyat jihatdan ham, foydalanish qobiliyati jihatdan ham, har tomonlama. Nimani moliyalashtirish? Butun Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, butun Toshkent shahri bittada barcha o'tkazuvchanlik qobiliyatini oshirish chorahalarini, yo'llarga alohida jamoat transporti harakatlanish uchun yo'nalishlarni belgilash, bular hammasi bittada sarflanishiga albatta bu katta moliyaviy mablag' talab qiladi. Lekin bizda mana shahar hokimiyatiga ajratiladigan pullarda umuman mana shu sohani qilish uchun yilma-yil ajratiladi. Buni fizik jihatdan ham qilib bo'lmaydi buni bittada ajratganim bilan. Yilma-yil mana bitta ko'chasini to'g'irlab kelishyapti. Juda ko'p vaqt buni ilmiy jihatdan ko'p vaqt ketdiki, buni qaysi uslubda qaysi ko'chani rekonstruksiya qilish, ya'ni qayta ta'mirlash, qaysi chorrahaga qanaqa o'zgarishlar, qanaqa yengilliklar qo'llash jihatdan ko'p vaqt talab qildi. Bu albatta albatta bu umuman bosh rejaga rioya qilmaslik to'g'risida umuman aslo gap ketayotgani yo'q. Mana bu yaqinda hurmatli prezidentimizga bosh rejasini taqdimotini o'tkazishdi. Mana bu tasdiqlanadi bu kunlarda. Eng katta jihati bosh rejani bu transportni master plani ichida ishtirok etgan. Bu ilk bor qilingan narsa. Ya'ni bosh rejaga asosan qayerda yo'lovchilarni yig'ilishi ko'payishi, odamlarni, ishlash joylari o'zgaruvchanligini hisobiga o'tkazuvchanlik qobiliyatlarini hammasi o'zgarishlar bosh rejada ilk marotaba bu ishtirok etdi va tasdiqlangan bosh rejada bu eng asosiy qatlami bo'ldi. Hammaga yana savol, mana jamoat transportini jozibadorligi haqida gapiryapmiz-ku. Alternativ variant sifatida avvalam tramvay ko'rib chiqilgandi. Hozir shu loyiha borasida qanday ma'lumotlar bor, ochiqlay olasizmi? Qaysi bosqichda? Nima? Aynan tramvay loyihasi, ya'ni tramvay loyihasi albatta ko'rib chiqilyapti. Bitta narsani tushunishimiz kerak, biz sakrashimiz kerak emas u yerdan bu yoqqa. Tramvay loyihasi chetga surildi degani emas bu narsa. Tramvay loyihasi albatta bugungi Toshkent shahrining rivojlanishida va yangi Toshkent shahri bilan eski Toshkent bog'lanishiga loyihalashtirilyapti. Lekin bitta narsani tushunishimiz kerak. Mana hozir o'zingizlar aytyapsizlarki, moliyaviy mablag'lar ajratilishi umuman mana shu chorahalarni to'g'rilashdi. Biz birinchi navbatda o'ta dolzarb bo'lgan infrastruktura loyihalariga pul ajratishimiz kerak va qadamma qadam yirik loyihalarga o'tishimiz kerak deb o'ylayman. Biz albatta tramvay qo'llash jihatidan biz texnik iqtisodiy asoslarini, loyihalarini ishlab chiqyapmiz. Bugungi kunda men o'ylaymanki, eng dolzarb bo'lgan bizda nima desam bo'ladi, gorlishka bo'lib qolgan joylarga ajratishimiz kerak mablag'larni. Qayerlarda qilinadi tramvay agar qaytariladigan bo'lsa? Tayyorlari uzr da endi men o'ylaymanki buni e'lon qilishimiz o'sha loyihani amalga oshirishni boshlaganimizda e'lon qilishimiz to'g'riroq bo'ladi. Yana bitta savol, mana A klassali yo'llar haqida juda ko'p gaplashamiz. Asosiy masala kameralarni ishlash haqida bo'lyapti-da. Ya'ni kameralar ishlayapti, qoidabuzarliklarni olyapti, lekin jazo, ya'ni chora ko'rish masalasi juda ko'ndalangda. Vazir sifatida
izoh bera olasiz masalan? Albatta jazo muqarrar bo'lishi kerak. Qonun yo'l harakatlanish qonunini buzgan haydovchiga nisbatan jazo ham ko'r chora ham ko'rinishi kerak. Biz ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda bu ishlarni amalga oshiryapmiz. Lekin tizimli ravishda tizimli bu narsaga chek qo'yish uchun biz avtobuslarga alohida kameralarni xarid qilyapmiz, avtobuslarga kameralarni o'rnatyapmiz va ma'muriy kodeksga o'zgarish kiritish jihatdan biz shu qonunga o'zgartirishlarni kiritganmiz. Hozir Oliy Majlis Qonunchilik palatasida buni muzokaralar boshlandi. Endi ulgursak, xudo xolasa bu hozirgi ishlayotgan Qonunchilik palatasining a'zolari bilan qabul qilishga harakat qilamiz, himoya qilishga. Ulgurmasak yangi so'zda bu narsani amalga oshiramiz. Lekin bu degani bu ishni to'xtatib qo'ydik degani emas. Bu ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda bizning transport inspeksiyamiz doimiy ravishda buni nazoratini olib borishyapti. To'g'risini aytish kerak, 100% A yo'laklarga kirmaslik haydovchilar tomonidan rioya etilayotgani yo'q. Bu jihatdan ham qat'tiyroq choralar ko'ramiz. Sababi endi jamoat transportiga biz yo'lni belgilashimiz kerak. Yaqinda qaysi ko'chalarda bo'ldingiz mana masalan? Men barcha ko'chalarda bo'ldim, ko'p ko'chalarda. Jamoat transportlarida ham yurasizmi? Tirbandlikda o'zingizni qanday his qildingiz? Endi men o'ylayman, bu savolni javobini o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Tirbandlikda menimcha hech kim o'zini yaxshi his qilmasa kerak. Men kitob o'qiyman dedim, boshqa narsasini to'g'irlab olaman dedim. Baribir ham eng asosiy maqsad transport vositasini o'zi maqsadini bitta manzildan ikkinchi manzilgacha o'z vaqtida yetkazib olish. Ayniqsa bu jamoat transportida. Ya'ni mana Toshkent shahrida biz yangi tizimga o'tdik, brutto kontrakt. O'sha jamoat transportini xizmatini ko'rsatadigan operatorlarga pul to'lovi o'z manziliga o'z vaqtida yetkazib berish uchun to'lanadi. Bu ham katta nizolarga olib keladiki, tashuvchi bilan pul to'lovchilarning o'rtasida. Orada yana konduktorlarni ham konduktorlardan voz kechish masalasi ham ko'rilgandi. Bu borada ham biror ma'lumot bormi? Albatta, buni sud ish olib boryapmiz. Endi bugun men e'lon qilib, ertadan bo'ldi avtobuslarda yoki yo'lovchi xizmat ko'rsatadigan transport vositalarida naqd pul qabul qilinmaydi degan e'lon beradigan bo'lsak, biz hali tayyor emasmiz. Metroda o'zingizlar bilasizlar, biz sekin-sekin ketma-ketlik bilan ishni amalga oshirganmiz. Transport kartalaridan foydalanish imkoniyatini berish bilan bir qatorda biz kassada naqd pulni yoki jetonni xarid qilish emas, QR kodlarni berish shu anaqa tajribaga ega bo'lganmiz. Hozir xuddi shunaqa avtobuslarda biz shu tajribaga o'tyapmizki, avtobuslarda 1-yanvardan 2025-yildan naqd pul qabul qilinmaydi. Bu bekatlarga shu naqd pulga endi bilet deymiz ham, QR kod deymiz ham, shu narsani xarid qilish imkoniyati yaratiladi. Barcha aksariyat bekatlarga biz infokiosklar qo'yamiz. Infokiosklardan xarid qilib shu QR kodni barcha avtobuslarga hozir Toshkent shahrida tajriba qilyapmizki, shu QR kodni o'qib oladigan devicelarni o'rnatyapmiz. Shu o'rnatgandan keyin konduktordan tabiiy hol ketamiz. Tabiiy hol sababi naqd pulni yig'ish anaqasi ham qolmaydi, muhtojligi ham. Ehtiyoj ham qolmaydi, sababi bu QR kodlarni topshirish mumkin. Bu ham qiziq bizga, temir yo'llarda yo'lovchilar tashish masalasi ham. Mana bizga ko'p murojaatlar keladi, aynan kunuzga, ya'ni temir yo'llarda kupelardagi sifat, xizmat ko'rsatish va umuman vagonlarning sifati masalasi. Umuman O'zbekiston temir yo'llari vazirga qanday hisobotlar olib kirishadi va bu borada muammolarni ko'rasizmi, qanday yechimlar o'ylayapsiz? Lekin narxlari ham samolyot narxiga yaqinlashib qoldi temir vazir. Men bu gap bilan qo'shilmayman mutlaqo. Avvalambor birinchi vazir sifatida men oldimda prezidentimiz oldidan, hukumat rahbarining oldidan tomonidan aniq vazifa qo'yilgan. Vazifa bu barcha vazifalarimdan bir qatorda bu yo'lovchi tashish sifatini, o'z vaqtidaligini, aholining mobilligini oshirish doirasida vazifa oldimda bor. Janchun siz aytganingizdek, bu temir yo'l oldimda berish hisobot albatta bu barcha yo'nalishlardagi vazifalarini ijrosini ta'minlash jihatdan hisobotlar bo'ladi, bo'lib o'tadi. Bu hisobotdan tashqari biz faqat xonada o'tirib olib hisobotlarni qabul qilmaymiz, joyiga chiqqan holda o'sha yo'lovchi tashish transport vositalarida harakatlangan hisobida, biz ham ommaviy axborot vositalarida yoki shu messenjerlarda o'qiydigan hamma ma'lumotlarni tekshiramiz, ko'rib chiqamiz. Haqqoniyligini ko'ramiz. Bor signal bor bo'lsa, uni qanaqa qilib bartaraf qilish bo'yicha ishlaymiz albatta. Bu hech qachon tinmas mexanizm, to'xtamas mexanizm. Buni ustida ishlaymiz.
Endi siz berayotgan sifat jihatdan aytayotgan bo'lsangiz, narx jihatdan aytayotgan bo'lsangiz, albatta men bugungi kunda temir yo'llarida 6 ta afrosiyob harakatlanayotgan bo'lsa, bu yuqori tezlikdagi afrosiyob. Unga alternativ jihatdan mana o'zingiz bilasiz, kupeni bor, elektr poyezdlar bor, siz yash elektr poyezdlar bor. Ular narx jihatdan arzonroq, ular qimmat emas. Bizlar hammamiz faqat afrosiyobga yopishimiz noto'g'ri. Afrosiyob o'zini oqlaydigan bo'lsak, biz agar bozor iqtisodiyotiga o'tadigan bo'lsak, o'zini oqlaydigan bo'lsak, buni narxini oshirish kerakligi bo'lganligi tabiiy. Hukumat, go'z byudjet, respublika byudjeti bizga afrosiyobdan tashqari bo'lgan transport vositalarini, ya'ni spalniy vagonlarni yoki o'tirib harakatlanadigan vagonlarni subsidiya qilib berish kafolatini olgan respublika byudjetini. Lekin mana sekin-sekin biz bozor iqtisodiyotiga o'tirib, islohot, temir yo'l islohotini amalga oshirishimizda xalqaro bilan noto'g'ri aniqa yuqori tezlikda harakatlanuvchi afrosiyobni biz sekin o'zini kommersializatsiyasiga o'tyapmiz. Lekin bizning asosiy vazifamiz aholiga alternativ variant taklifini berish. O'sha Samarqandgacha faqatgina afrosiyob bilan emas, boshqa poyezdlarimiz ham bor. Aniqa Sharq poyezdimiz bor, Nasaf poyezdimiz bor, har bir tur yo'nalishda. Lekin bu arzonroq bo'ladimi, qimmatroq bo'ladimi, sifatga qarashimiz kerak. Sifatda bugungi kun juda ham keskin o'zgarish bor. Bir har bitta turdagi poyezdga o'tirib ko'ringlar o'zingizlar. Bu matrasi bilan bog'liq bo'ladimi, ovqati bilan bo'ladimi? O'ylaymanki, yaxshi o'zgarishlar bor. Sizlar bir faqat yurib ko'ringlar, bir o'zingizlar bir baho beringlar. Kommunikatsiya juda ham muhimda. Mana bilyapsiz, savollarimiz ustma-ust bo'lib ketyapti-da, ya'ni savollar juda ham ko'pda. Yana bitta savolim bor. Nafaqat vazir, umuman fuqaro sifatida pozitsiyangiz juda qiziq. Ya'ni oldinlari axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida vazirlar ishtirokida anjumanlar ko'proq bo'lardi. Hozirgi biz faqat o'rinbosarlari yoki bo'lmasam boshqarma boshliqlari ishtirokidagi matbuot anjumanlarini kuzatyapmiz-da. Ya'ni vazirlarni ko'rmayapmiz, yo'qolib qolgandik. Nimaga aynan kommunikatsiya, muloqotga kelishganda ularni ko'rish, uchratish qiyin bo'lib qoldi. Bu borada qanaqa fikrdasiz? Ya'ni yana qayta ko'rinish beradimi vazirlar? Bitta fikrim bor, sizlar qattiqdir boshqa joyda yurgan bo'lsangizlar kerak, vazirlar yurmayotgan joyda. To'g'risini aytsam, vaqt jihatdan nihoyatda murakkab bo'lib qoldi bugungi kunda. Bizda endi hurmatli prezidentimizlarni templarini ko'ryapsizlar. Xalqaro anjumanlarda ishtirok etishlari, xalqaro bir qanaqadir bir boshqa mamlakatlar, chet el mamlakatlariga o'zlarining tashriflari ko'p bo'lishlarini, hududlariga tashriflarini ko'p bo'lishlari bu albatta ularni amalga oshirilgan tashriflardagi berilgan topshiriqlarni, qo'ygan tashabbuslarini ijrosini ta'minlashga ta'minlaydigan komanda shu vazirlardan iborat. Ko'pincha bizda tashriflar va hududlarga bo'lgan tashriflar ko'payib boryapti. Bu anjumanlarga borish menimcha vaqt jihatdan bo'lyapti. Bu hech qanaqa ateydan bu vazirlar bir qanaqadir ommaviy axborot vositalari bilan muloqotni to'xtatish degan masala umuman yo'q. Anjuman o'tkazasizmi? Anjuman kerak bo'lsa bir marta, bir soat yoki hech qanaqa masalasi yo'q, uni o'tkazish bir muammo yo'q. Eng asosiy vaqt jihatdan topilsa bo'ldi. Bu yerda bir narsa tushunish kerak, transport sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar bilan bo'layotgan kamchiliklar hammasi oydin, uni bekitib ham bo'lmaydi, bekitishi hojati ham yo'q. Uni anjuman o'tkazmaslik uchun bir qanaqadir sabablari ham yo'q, asoslari ham yo'q. Barcha qilinayotgan ishlar bo'yicha, har bitta soha bo'yicha dasturlar bor, qabul qilingan qarorlar bor. Eng asosiysi oldimizga qo'yilgan vazifalar bor. Buni ochiqlab berish bizda muammo yo'q.